Kunlarning birida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinalik bir odamning, ya'ni ansorlardan birining bog'iga kirdilar. U yerda bir tuyani ko'rdilar. Tuya Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rishi bilan ingrab ko'zlaridan yosh to'kdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga yaqinlashib, boshini siladilar. U jim bo'ldi. So'ngra so'radilar: "Bu kimning tuyasi?" Ansorlardan bir yigit keldi va "Meniki ey Allohning rasuli," dedi u. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yigitga qarab, "Allohdan qo'rqmaysanmi? Alloh bu tuyani senga mulk qilib bergan. U menga sendan shikoyat qilyapti. Sen uni qattiq ishlatib och qoldirar ekansan, qiynar ekansan," dedilar Rasululloh. "Ha do'stlar, bugun o'zlarini rivojlangan hisoblab, bizga inson huquqlaridan leksiya o'qiydiganlar bilib qo'ysinlarki, biz 1400 yil oldin inson uyoqda tursin, hatto hayvonlar huquqini talab qilib leksiyalar o'qiganmiz. Allohning eng suyukli ismi Rahmondir. Alloh bandalari ichidan rahimlisini yaxshi ko'radi. İnsonlarga rahimlisi, hayvonga rahimlisi, daraxt va o'simliklarga rahimlisini yaxshi ko'radi." Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, "Rahimdil bo'lmaguncha komil musulmon bo'la olmaysiz," deb marhamat qilganlar. Shunda sahobiylar, "Ey Allohning rasuli, hammamiz rahimlimiz," deb javob berdilar. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom, "Bu o'rinda biringiz do'stingizga ko'rsatadigan rahim shafqat emas, barcha insonlarga va hayvonlarga ko'rsatiladigan marhamatni ko'zda tutyapman," degan ekanlar.